bismillahi rohmanir rohiym payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir kichkina abu mahzura ismli yigit bilan bo'lgan voqeasi abu mahzura makkalik bir yosh yigit edi u o'zini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan bir ajiyb qissasini siz bilan bizga so'zlab beradi u yigit aytadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hunayn g'azotiga chiqib qaytib sahobalar bilan kelayotganda makkani tashqarisida do'stlarim bilan o'ynayotgan edik rasululloh qo'shnini bilan qaytib keldida bu vaqtda men payg'ambarimizni yaxshi ko'rmasedim chunki payg'ambarimiz makkani yaqinda fat qilidi xunayn g'azobiga chiqib ketgan do'stlarim bilan o'ynab turgan joyimizga payg'ambarimiz kelganida sahobalarga shu yerga to'xtab sahobalar bizni oldimizda to'xtadi so'ngga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam bilo roziyallohu unhuga ozon ayting namoz elo roziyallohu anhu qozon aytdi ovozi butun vadoni to'ldirdi elon qozon aytar ekan men do'stlarim bilan uni masxaralab har bir bitta aytayotgan so'zini qaytarib takrorlab turdim Do'stlarim ichida eng baland ovoz bilan baqirib masxaralagan men bo'ldim elon qozonni aytib bo'lgandan keyin payg'ambarimiz bizni oldiga olib kelishdi hammamizni rasulullohni oldiga olib kelishdi do'stlari hammamiz qo'rqib turuvdik ko'proq men qo'rqdim chunki ko'proq baqirayotgan men edim so'nia payg'ambarimiz bizga qaradilarda tabassum bilan ichinglarda qarsaginlar ovozinglar baland chiqayotandi ozon bilan do'stlarim menga ishora qilib ko'rishdi payg'ambarimiz do'stlarimga sizlar uiga ketaveringlar edi sen qolmading yana qo'rquv ziyoda bo'ldi yuragim takafuka bo'ldi yuragim chiqib ketay dedi shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam meni oldiga keldida qattiq qo'rqib turganligimni ko'rib qo'li bilan muborak qo'llari bilan meni boshim bilan ko'zragimni silab qo'ydi Rasululloh qo'lini olishi bilan qalbimdan qo'rquv ketdi so'ngra payg'ambarimiz menga ozonnio'ha ta'lim berdi ozonni o'rgangandan keyin enti borib musulmonlarga ozon aytib berdi borib musulmonlarga ozon aytib berdi qozonni aytib qaytib kelganimdan keyin payg'ambarimiz duo qildi va baraka alayka barakollohni senga barakoti bo'lsin ustingga ollohning barakasi yoqsin mana shu kundan boshlab qalbimda olloh va rasuliga bo'lgan muhabbatdan boshqa muhabbat qolmadi bu kishiga bo'lgan muhabbatimni vasfi yo'q edi ozon aytib qalbi undan huzurlanganidan keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam oldiga kelib yo rasululloh buyuring makkada ozon aytayotgan men bo'lay de yosh yigitcha payg'ambarimizdan shunday bir sharafni so'rayaptiki birodarlar qiyomat kunida bo'yni eng uzun bo'ladigan kishilar muazimlar degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam muvazillarga ularning ovozi yetgan joygacha bo'lgan ajb beriladi muazillarning darajasi mana shunday bir ulug' shunday bir fazilatli ish ekanlar ular abu mahzora ozon aytib bui huzurini ko'rganidan keyin rasulullohdan shu talabini aytdi rasululloh unga labbay dedi seni ozon aytuvchi qildim buyurdim dedi bu yosh yigicha xursandligidan yugurib makkaga qarab kirib ketdi makkaga yetdida atoia roziyallohu anhuni uyiga kirdi bu kishini payg'ambarimiz makkaga boshliq qilib qo'ygan edi kirdida rasululloh meni makkaga muozin qilib tayinladi dedi qarang qanday odamlar nimalarni ishqida nimalarni havasida yurgan yoshlar bizda ham shu narsa bormi biz ham bir hayriyatga intilamizmi odamlarni ozon bilan ollohni masjidga chaqirishlik sharafiga biz ham noil bo'lishni xohlaymizmi nimalar bilan ovoro bo'lib yuribmiz abu mahzura roziyallohu anhu makkani muazsimiga aylandi u kishi umri davomida ozon aytdi u kishi vafot etgandan keyin u kishini farzandlari aytdi ulardan keyin ularni nabiralari aytdi abu mahzora payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam mana shunday bir duosi bilan barakoti bilan muozinga aylandi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yetimlar bilan qanday muomala qilgan abdulloh ibn harom roziyallohu anhu uhud g'azotiga chiqib ketar ekan o'g'liga oğlu aytdi o'g'lim men shahid bo'ladiganga o'xshab turibman yuragim sezyapti men o'lganimdan keyin singillaringizga yaxshi qarang qarzlarimni uzib qo'ying chiqib ketdi aytganidek alloh taolo u kishiga shahidlikni nasib etdi otasidan katta qarz qoldi va ko'p singillari qoldi faqiru jobir <laughs> ibn abdulla jobir <laughs> ibn abdulla otasidan olgan qarzi zolmayotgan mayda singillar bilan qolgan <laughs> g'azotlardan biridan qaytib kelar <laughs> ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan jobir <laughs> ibn abdulloh mingan tuya qariligidan qo'shindan orqada qolib ketar edi payg'ambarimiz uni ko'rib turib ey yur tez tez hammamizni qoldirib yubordingu qimillamaysanmi ibirsib yuraverasanmi demadi chunki <laughs> u zot rohmatali alamin bo'lgan zot edi har bitta odamga o'ziga loyiq muomala qila olardivdegan olloh talo u haqida payg'ambarimiz qo'shnidan orqaroqda qolib jobir bilan tinglashdida ey jobir nimaga tuyas sekin yuryapti dedi ko'rinib turibdi nimaga sekin yurayotganligi rasululloh qarida dedi har qancha oldiga tur desam yurmayaptiu dedi shunda qani qo'lizdagi tayyorni berib turingchi dedi tayog'ini olib turib tuyasini tuyasiniuib qo'ydi rasulullohni qo'li barakot haligi tuya yosh tuyadek endi oldiga chopqilab ketdi endi joobirii abdulloh tuyani to'xtatolmay olmay oldiga o'zib ketyapti to'xtat olmayapti payg'ambarimiz tenglashib olib turib otasi o'lganini biladi holi halotligini biladi o'zi ham yetim bo'lgan o'zi ham faqir bo'lgan o'zi ham qiyinchilikni ko'rgan yetim bilan qanaqa muomala qilishni payg'ambarimiz biladi rasululloh u boshqa rahbarlardaqa bo'lgan emas davlatmand da oilada tug'ilib mashaqqat qiyinchilikni ko'rmasdan otasini puliga katta bo'lib qolib qalbida rahm shafqati bo'lmagan odamlardqa rahbar bo'lmagan payg'ambarimiz <tihneşti> de, ey abdulloh dedi otangizdan keyin ahvoliz qalay dedi e rasululloh otamdan katta qarzlar qolgan uzomayapman mayda singillarim qolgan e abdulloh uylandizmi dedi ha uylandim dedim qiz bolaga uylandizmi juvonga uylandizmi singillarimga qaraydi deb ishlarni tadbir qiladi deb juvonga uylandim mahar arzonroq deganda payg'ambarimiz ha qiz bolaga uylanmabsizda u sizni o'ynatar edi siz uni o'ynatardingiz dedi xijolatila bir kayfiyat ko'tarilib oldi s'n payg'ambarimiz o'zini qo'li sababli barokatli bo'lib qolgan tuyani qarab tuyan zo'r ekanmi sotmaysizmi nenga tuyangizni dedi xullas savdolashda yaxshigina mablag'a kelishishdi madinaga yetib borganidan keyin jobir roziyallohu anhu tuyani payg'ambarimizni uyiga jo'natdi pay'ambariz allalayhi vallam pulini jo'natib yubordi ertasi kuni tongda chiqib payg'ambarimiz tuyani ko'rib bu kimni tuyasi rasululloh kecha siz sotib olgan jobirni tuyasi degadi mendan hadya olib borib beringlar dedi qarang ehtimol to'g'ri bersa olmasa kerak edi lekin yo'lini qilib qaytarib berdi ozgina vaqt o'tgandan keyin jobir roziyallohu anhuni otasini qarzlarini talab qilib haq dollar kelishdi payg'abarimizni oldiga kelib shikoyat qildi ya'ni uzadigan hech narsam yo'q nima qilaman payg'ambarimiz haqdorlarni chaqirdida shahid birodaringlar uchun kechirib qo'yinglar bu qa haqdolarha shunda jovobi roziyallohu anhuga payg'ambarimiz xurmolaringizdan izdan pishganlarni terib keling ozgina xurmosi bor mevasi ham juda ozgina bitta haqdorga ham yetmaydi lekin rohmatallila alamin rasululloh bir narsani buyurdimi demak orqasida hikmati bor bordi terib kelib qo'ydi haqdorlar ham kelishdi shunda jaobi roziyallohu anhu payg'ambarimiz nima qilishligiga hayron qarabdi lekin qalbida hozir bir mo'jizaga guvoh bo'laman degan ishonch bor edi aytganidek payg'ambarimiz ana shu savatda turgan idishda turgan ozgina xurmoni olib tortdi <laughs> tortdi tortdi haqdordi bittasini rozi qildi ikkinchisini rozi qildi xurmo ozyemayapti tortdi hammasini rozi qildi xurmo ozeymadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mo'jiza sodir bo'ldi payg'ambarimiz yetimga qanaqa muomala qilishni bilgan zotedi sallallohu alayhi vasallam biz uchun ibrat rasululloh sahroy bo'lgan arobiy bo'lgan odamlar bilan ham muomala juda yaxshi bilgan zohir sahroyilardan zohir ismli kishi qachon madinaga kelsa sahrodan topgan narsasi qattig'midi sutmidi eri ko'tarib kelib payg'ambarimizga yer, hadya qilar edi pay'ambarmiz salllohualayhi asallam ham unga ketayotganida Madinada. Madinani topgan xayriyatini berardi shunday qilib chiroyli pachilik bori o'rtada payg'ambarimiz aytardi zohir bizning sahroyimiz bodiyamiz biz uning hozirimiz kunlarni birida zohir ibn harom zohir roziyallohu anhu payg'ambarimiz uyiga keldida payg'ambarimizni top olmadi o'zini sog'a salomlarini olib kelib tashladi faqrona lekin sog'a salomda birodarlar payg'ambarimiz taaddu tahadbu degan tahaddu tahabbu hadya ulashib turinglar hadya ulashib turinglar bir biringlarga muhabbatinglar o'xshadi degan zohir harom ozgina hadyasini qoldirdi chiqib ketdi ozginadan keyin payg'ambarimiz kelganlarida endi uyga kirib kiyimlarini bir, bir yechib turganida zohir keldi sizni istabdi yana keldimi kelkanda men ham ozgina daagan vaqtim bormi demadi biz pelimiz tor bo'lib ketganligidan asablarimiz qarang bo'lib ketganligidan ikki marta kelib qo'ysa bo'ldi kelaverasanmi qanaqa bu men bekorchimanmi senga qaranglar <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vassallam yelkasida vahiyni yetkazishiga omonat turibdi ummatni tashvish turgan zot uyiga kelgan odamga uni qalbini kasb qilishligini qarang sababi nima edi zohir <laughs> keldimi dedi qayoqqa <laughs> ketdi bilmadik yosda chiqib ketdi shunday kiyimini kiydi chiqib tashqariga qayoqqa ketishi mumkin zohir masjidda bo'lmaydi qarang ey keladi agar kerak bo'lsa haqiqatdan biz rasulullohni tanimaymizki muhabbat qo'ya olmayapmiz olloh talab qilganidek biz tanisakgina yaxshi ko'ramiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni masjidda bo'lmaydi bozorda bo'lsa kerak ha bozorda bo'ladi chunki olib kelgan o'zini matohini sotgani bozorga olib boradi bozorga ib bordi bu vaqtda zohir o'zini olib kelgan matoqlarini yani. qo'yib savdo qilib turgan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu bir sahroyini ko'ngli uchun rohmatalil alamin bo'lgan zot sekin orqa tomondan keldida zohirni ikkala qo'lini qo'shib turib shunday quchoqlab mahkam siqib yerdan ko'tarib ord zohir orqada kim ushlaganini ko'rmayapti qo'yavbor meni qo'yor deyapti sahroyi oyi ancha muncha hazilni tushunmaydi xavotir chunki qo'lim ushlab tursa biror narsamni birov ko'tarib kelsa eplolmay qolaman deb qo'yib qo'ybor meni qo'yib qo'ybor deb qoldi zohir shunga jahli chiqib turganda orqadan ushlab turgan odam yetmagandek qul sotaman qul sotaman deb qo'ydi <laughs> zohirni jahli yana ko'p qattiq chiqdi ye meni qul dedimi qo'yvor meni qo'y deb baqirib qolgandi atrofda sahobalar uni ovozini eshitib yugurib kelishdi nima bo'ldi ekan deb shunday qarashdida orqada turgan zotni ko'rib hammasi tavassum qilib orqasiga qaytib ketishdi shunda zohir tushundik kimni quchog'ida turganini kimni quchog'ida turganligini zohir tushundi qo'yooishini xohlamadi rasulullohni muborak quchog'ida turardi rohmatialila alaminni ko'ksiga kuraklarni tegizib turaredi payg'ambarimiz yerga qo'yib qo'ygandan keyin zohir qarab turib yo rasululloh meni sotasizmi dedi meni sotasizmi dedi meni kim ham olardi qora bo'lsam sahroyi bo'lsam xunuy bo'lsam bozoriis kasob bo'ladi dedi rasululloh esa ey zohir dedi siz ollohni nazdida kosil emassiz ollohni nazdida qimmatsiz olloh sizlarni suratingiz jasadingizga qaramaydi qalbingiz va amallaringizga dedi mana shunday bir sahro bilan payg'ambarimiz at sodda muomalani qilyapti shu bilan ularni qalblarini kasb qilgan shu bilan ularni muhabbatiga loyiq bo'lgan muhabbatini sazovor bo'lgan bizdachi şey, ozgina pulimiz ko'payib qolsa ancha muncha odamga qo'limizdan bittasini zo'rg'a beramiz o'zimizdan ketib qolamiz siz bilan bizga ibrat bo'ladigan zot rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zotga salom va salomatlarimiz bo'lsin qiyomat kunida u zotning shafofotida o'tirishligimizni hammamizga alloh taolo nasib qilgan bo'lsin ahu assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh